1947 yil. Afyun shahri qamoqxonasi. Qishning izg'irinli kunlari. Mamlakatda dindorlar ta'qibga olinib, qamoqlarga tashlanayotgan ayanchli kunlar. Shunday dindorlardan biri Xusrav Oltinboshoq Afyundagi qamoqxonaga olib kirildi. 60 dan ortiq eng og'ir jinoyatchilar bo'lgan kameraga qo'yildi. Maqsad shu yerdagi birorta mahbus uni o'ldirib yuborsa. U yerdagi mahbuslarning qamoq muddatining eng yengili 50 yil. Xusrav xoniga kirib salom berdi. Ammo salomga hech kim alik olmadi. Bir chekkaga borib jimgina o'tirdi. Kamera o'ta sovuq va zax edi. Derazalarning oynalari temirgacha yaxlab yotibdi. Xusravga yotish uchun to'shak ham berilmagan. Mahbuslar unga e'tibor ham berishmadi. 3 kun zax yerda yotishiga to'g'ri keldi. Ammo shu 3 kun mobaynida namozini hech kanda qilmadi. Na xonaning sovuqligi, na da mahbuslarning bad muomalalari uning xushusiga ta'sir eta oldi. 4-chi kuni uning yoniga afti qo'rqinchli va haybat bir mahbus yaqinlashdi. U qamoqxonaning og'abegi edi. Domlamisan? Qo'pollik bilan Xusravga yuzlandi. Domlamasman, lekin namoz o'qiyman. Savol bersam javob berasanmi? Biladigan narsam bo'lsa javob beraman. Men 18 ta odamni yoqqanman. 15 ta odamni o'ldirganman. O'g'irlik qilganman. Undan boshqa ham ko'p yomon ishlarni ham qilganman. Aytchi menga, shu holimda jannatga kirishim mumkinmi? Taqdaqa qildi og'abey. Xusrav odamning qo'rqinchli yuziga qaradi. Savolingga javob beraman, kel o'tir. Mahbus o'tirdi. Qayerliksan? Qora dengizlikman. Qora dengizni ko'rganmisan? Albatta ko'rganman. O'sha dengizga bir tomchi suv qo'shilsa, uning suvi ko'paygani bilinadimi? Tabiiyki bilinmaydi. Xo'p, bir tomchi suvdan olinsa, kamaygani bilinadimi? Bir tomchi suv nima bo'lardi? Albatta bilinmaydi. Xusrav jilmaydi. Alloh taoloning shunday rahmat dengizlari bor. Uning bu rahmat dengizining oldida sening gunohlaring bir tomchi suvdek ham emas. Sen gunohlaringdan astoydil nadomat chekib, tavba qilib, 5 vaqt namoz o'qsang, nafaqat jannatga kirishing, uning o'rtasiga joylashib, u yerda abadiy qolishing ham mumkin. Mahbusning yuziga qon yugurdi. U nari ketdi. Mahbuslarga baqirdi. Men shuncha gunohim bilan jannatga kirishim mumkin bo'lsa, sizlar o'ynab kulib kirar ekansizlar. Qani tayyorgarlik ko'ringlar. Hammangiz g'usl va tahorat olinglar. Xonaning o'rtasida suv jo'mragi bor edi. Uning atrofini o'radilar. Hamma mahbuslar o'sha yerda qo'rqib, lekin go'zal holatda yuvinib tahorat oldilar. Peshin vaqt kirganda og'abey Xusravning oldiga kelib dedi. Sen bizga imom bo'lasan. Biz jamoat bo'lib senga ergashamiz. Birga namoz o'qidilar. Kechqurun uxlashga yotishdan oldin og'a hamma to'shaklarni ustma-ust taxlashga buyurdi. Hamma hayron, lekin hech kim e'tiroz bildira olmasdi. Xusrav so'radi. Qardoshim, nima qilmoqchisan? Domla, sen 3 kun yerda yotding. Biz senga joy bermadik. Endi buning jazosiga biz hammamiz yerda yotamiz. Sen esa shu to'shaklarda uxlaysan. Siz bu ishni bilmay qildingiz. Men bilib turib bunday zulmga rozi bo'la olmayman. Vijdonim yo'l qo'ymaydi. Kunlar o'tdi. Keyinchalik namozlarni tasbihlari bilan ado qila boshladilar. Go'zal suhbatlar qildilar. Qamoqxona tom ma'nodagi madrasaga aylandi. Bir kuni og'abey Xusravning oldiga kelib dedi. Agar bu yerdan eson-omon chiqadigan bo'lsam, qayerda bo'lsang bo'l, seni qidirib topaman. Ko'p o'tmay Xusravning aybsizligi ma'lum bo'lib ozodlikka chiqdi. Mahbuslar ko'zlarida yosh bilan uni kuzatib qo'yishdi. Oradan 2 yil o'tib, 1952 yilda mamlakatda umumiy katta af e'lon qilindi. Barcha mahbuslar ozod bo'lishib uylariga, oilalari tomon tarqalishdi. Bizning EFE esa o'zi aytganidek chiqa solib, Xusravning shahriga Afyundan to Ispartagacha yayov yurib ketdi. Ular ko'rishdilar. Og'aning ko'zlarida yosh. Avval oilang oldiga bormadingmi?
shuncha jinoyatlarga monelik qilmagan oilamgami? Sen og'asan deb har bir jinoyatga tashviq qilgan oilamgami? Aslo. Sen mening va birodarlarimning hidoyatiga sababchi bo'lding. Alloh sendan rozi bo'lsin. Agar sen Amerikada bo'lganingda ham vallohi billohi oldinga borardim. Allohning rahmat dengizi chegarasiz ekanini, tavba eshigi har on ochiq ekanini unutmaylik.